O'zbekiston va Rossiya geroyi Xayrullo aka bilan bir bellashuvda o'tiramiz. Assalomu alaykum. Окна играют там. Я сказал, иди домой, там, кричили. Он не слышали, там, ребенок не слышали. Потом он упал, я вот так я держали, там ноги здесь ударили, потом тоже я упали потом. Ko'zim to'la yosh bo'lganda, ishon hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. Yaxshimisizlar? Geroy bo'ldingiz aka. Rahmat aka. Xudoning bir nazari shu inson ekansiz. Alhamdulillah. Shu chetda bir insonni saqlab qoldingiz hayotini. Rahmat. Malades. Mana haqiqiy o'zbek nimalarga qodirligini To'g'ri. o'sha narsani ko'rsatdingiz. Farzandlaringiz rohatini ko'ring. Ulayim, rahmat aytgansiz. Sizni biz Rossiya xalqidagi o'zbek musofirlar sizga rahmat aytishadi. Rahmat, hammaga rahmat. Butun internet olami sizga faqat olqishlar. Rahmat. Qo'lim ko'ksimda o'zbekistonliklar. Sizlarni hammalaringizni nomlaringizdan o'zimni nomimdan hammalaringizga sog'lik, salomatlik, mana bunaqa martabamiz ulug' bo'lgandan yanada xursandman. Omad, olg'a o'zbekistonliklar, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Xudo xohlasa men O'zbekiston prezidenti ham taqdirlabdi sizni. Endi Xudo xohlasa borsangiz taqdirlaydi. Mana Rossiya prezidenti Xudo xohlasa sizni taqdirlayapti. Endi men juda ham xursandman. Masalan, bu YouTube sizniki, lekin men o'zbek bo'lganligim uchun bu narsadan xursandman. O'zbek qonimizda baribir. O'zbeklar bir qoni, bir tani, bir jon deganday, hammamiz bir tan, bir jonmiz. Hammalaringizga rahmat, akalar, ukalar, sog' bo'linglar sizlar. Bu videoni maksimal darajada tarqatish kerak. Mana shunday o'zbek o'g'lonlari dunyoda ko'paysin. Bosinglar.